qadrdonlar bizaga oxirgi payt ko'proq ani katta katta zavodlar nijloy pomeshenияlarda mana shunaqa reklamalar tushyapti sizlarga o'zi qiziqmi foydalimi bu biz uchun judaham muhim kommentariyada iloji bo'lsa agar qiziq bo'lsa plus belgisini bosib ketinglar biz bilamiz qancha auditoriyamizda shunaqa joylarni oladiganlar shunaqa joylarga qiziqadiganlar bor yoki yo'qligini ayni damda biz Zangeta tumanidamiz 11 bir yer maydoniga ega bo'lgan mana bu joyda katta skladimiz sotuvga qo'yilgan yani, ishlab chiqarish qilingan ekan oldin mebelный sex yana shunga o'xshagan va hokazo bizneslar qilingan endi etedigen, bu joy aniqroq manzilini aytadigan bo'lsam sizlarga buyoq tarafda poyezd yo'l ko'rinyapti ho'p mana shu uylarni nariyo tarafi zangieta ziyoratgohi bo'ladi o'sha ziyoratgohi ro'parasida joylashgan poyezd yo'ldan o'tiladi endi de gini, king, maydano, bu joyni qulayliklaridan kattagina keng oldida maydoni bor mana bu taraflarini ham ko'rsatib o'taylik buyoq tarafda bitta ko'cha va katta katta furalar kamazlar kelganda bemalol bu yoqga to'xtab turib yuklarni olib tushirib xullas shunga o'xshagan shunga o'xshagan ishlarni bemalol qilsa bo'ladi umumiy qilib aytganda oldida katta joyi bor endi kelinglar ichkariga kiramiz sharoitlarni ko'rib chiqamiz ketdik hovlimizni ko'rishinglar mumkin kattagina bu yoqda hovlisi va kirishimiz bilan o'ng tarafda ko'ryapsizlar ikkita konteyner turibdi bu ishchilar uchun yotoqxona qilib berilgan санузелlari ichida bor va u uyoq tarafda burchagida naves qilib qo'yilgan ko'ryapsizlar endi tovuqlar nimadirlar boqishgan bu tarafda bu buyoq tarafda katta hovlimiz naryo tarafini ham yaqinlashtirib ko'rsataylik bir yuz oltmish kilovatli transformator bu joy egalari qo'yishgan ekan va shu bilan birgalikda mana mana bu torozini ko'ryapsizlar katta avtomobillarni yuki bilan o'lchaydi qirq bir tonnalik tarozi ham bor ekan mana shunaqa sharoitda yurib kelamiz bu tarafda e, bizani kattagina bokslar kutib oladi bir yuz yetmish besh kvadrat metrli bu birinchi boksimiz bo'ldi ikkita darvozasi bor bu birinchisi mana bir buyo rakursdan ham ko'rsatib ko'rsatiboayli bu ikkinchi darvozasi bo'lyapti va Uh, bu tarafda bo'lsa 155 kvadrat metrlik boksimiz bor U yog ya, burchaini ham yaqinlashtirib ko'rsataylik U yoqda ham bitta ishchilar uchun xona qilib berilgan ekan xohlasanglar endi buzib uh, tashlaysizlar xohlasanglar shundoq qoldirasizlar endi bu joyni o'zinglarni biznesingizga moslashtirib olsanar bo'ladi mana shunaqa joy Xo'p, arendaga ham berishar ekan agar te tugi bilan sotib olaman desanglar buni sotib olsanglar ham bo'ladi bilasizlar maklerlar bo'lmaydi joy egalariga to'g'ridan to'g'ri aloqaga chiqaverasizlar telefon nomerlarini video ostida qoldiramiz